Tomoshabinlar, hurmatli osh polvon shoumizning muxlislari, mana xudo xolasa Asaka shahrida nafaqat O'zbekistonimizni avtomobillarini haligi hamkasblarimizni, bizni boshqonlarimizni akalari bo'lasiz, demak bizni boshlig'imizdan ham katta ekansiz. Boringizga shukr, xush ko'rdik. Ha, demak mashhur Asaka shahrining cho'ntak choyxonasining mashhur palovi suzilyapti. Hammamizni Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Kelinglar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi kelvoldinglarmi? Qoshiq mutlaqo ishlatilmaydi sizlarning tarafingizda. Polvonlar, tushunarlimi? Tushunarli. Sizgacha tushunarli. Sizlarga yarim soat muhlat beriladi osh yeyishga. Mana shu yarim soat mobaynida yegan oshinglar. Kaza bar, mazam qochib ketdi. Eshitib keluvdingmi? Ha, eshitib keldim. Tellatib olmasam bo'ldi. Xudo men tellataman. Qiynalib oldingmi o'tgan safar? Men qiynab qo'yaman. Bizga topdiradigan osh polvonlarimiz bor. Osh polvon! Dam olsa qarin 3-4 kishi, farqi yo'qdir yozuv kishi. Hurmatli tomoshabinlar, hurmatli osh polvon shoumizning muxlislari, mana xudo xolasa Asaka shahrida nafaqat O'zbekistonimizning avtomobillarini vatani, balki Andijoncha palovxon to'rani ham vatani hisoblangan Asaka shahrida cho'ntak choyxonasida osh polvon shoumizning 6-chi sonini olib boryapmiz. Hozir polvonlarni kutyapmiz. Polvonlarimiz tashrif buyurishmoqchi. Ha, aytgandek, Qo'rg'on tepalik Izzatullo polvon palagini gardishi bilan yana o'yinga qaytdi. Buni sababi yana bir 3-chi o'rinni egallab turgan polvonimiz o'yinga ishtirok etishdan bosh tortdi. Shuning uchun Qo'rg'on tepalik Izzatullo polvon 3-chi o'ringa chiqib qoldi. Marhamat, Izzatullo polvonni kutib olamiz. Ha, bugun Izzatullo polvon bir emas, ikki emas, 3 ta promotor bilan tashrif buyuribdi. Kelinglar, xush kelibsizlar. Assalomu alaykum, Izzatullo polvon. Assalomu alaykum, Sardorbek, ko'rganimizdan xursandmiz. Aka, xursand ko'rganimizdan. Umidjon aka, assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Ko'rganimdan juda xursandman. Rahmat sizlarga. Yana bir yangi akamiz, assalomu alaykum, promotor bo'lib kelibdilar. Oybekjon aka, tanishganimdan xursandman. Mening ismim Vohidjon, ko'pchilik Abduvohid deydi. Ha, hammal, to'g'risida keling. Xush kelibsizlar avvalo. Yaxshi yetib keldinglarmi? Xudo yashku, yaxshi yetib keldik. Ha, Sardorbek, qiyinchiliklar bo'lmadimi yo'lda, Umidjon? Yo'q, yaxshi, rahmat. Kayfiyat yaxshimi? Albatta, yaxshi, xudo yashku. Sizlar ham hayron bo'lgandirsizlar. Bunday bo'ldi. 3-chi o'rinni egallab turgan Qo'rg'on tepalik Murod polvonimiz o'yinda ishtirok etishdan bosh tortdi. Shuning uchun 4-chi o'rinda turgan Izzat polvon o'z-o'zidan 3-chi o'ringa chiqib oldi. Demakki, 3-chi o'rinda turgan Izzat polvonga yana bir yangi polvonimiz talab tashadilar. Shuning bilan yana Charxu Palak sizlar bilan ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Oybekjon aka, sizni ham haligi hamkasblarimizni, bizni boshqonlarimizni akalari bo'lasiz, demak bizni boshlig'imizdan ham katta ekansiz. Boringizga shukr, xush ko'rdik. Shouimizda xo'sh, Izzat polvon, kayfiyatlar qalay? Albatta, yaxshi. O'tgan safar jinni ma'zam yo'q edi. Ashinga endi bu safar xudo xolsa yutishga harakat qilaman, xudo xolsa. O'tgan safar jinni odamlar 300 yapsan deb qo'yishdi. Endi bu safar xudoza yutaman, xudo xolasa. Albatta, biz ham hamma polvon tarafimiz. Biz ham hamma polvonni yutishini xohlaymiz. Shuningdek, sizlarga ham omad tilaymiz. Marhamat ichkariga. Hurmatli muxlislar, hurmatli osh polvon loyihamizning ishqibozlari. Bizni osh polvon loyihamiz aynan mana shu Asaka shahrining cho'ntak choyxonasida bo'layotganidan biz ham bag'oyat xursandmiz. Chunki qadimda bizni ota-bobolarimiz, bobo-kalonlarimiz aytishlaricha, bizni eshitishimizga qaraganda mana shu yerda osh polvonlarni bahslarini o'tkazishgan ekan. Demak, yillar keldi. Bobo-kalonlarimizning izini bosib, biz ham osh polvon shousini Asakada cho'ntak choyxonasida o'tkazmoqdamiz. Hamda bizni bosh homiyimiz Qusit oshqozon uchun tabletkalar. Polvon keldi.
kutib olamiz yangi polvonimiz. Kelinglar, kelinglar, xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Kelinglar, kelinglar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi kelvoldinglarmi? Rahmat, rahmat. Bizni shoumizga, bizni haligi loyihamizga tashrif buyurganingizlardan bizni boshimiz osmonga yetdi albatta. Faqat sizlardan uzrchilik aniqlab olishim kerak. Sizlardan qaysi biringlar oshpolvon? Sherzod ekanmiz. Men Sherzod Andijon shahridanman. Juda yaxshi, juda yaxshi. Sherzod aka, xush kelibsiz. Demak, bular promotorlaringiz, ha? Tanishib qo'yaylik. Farhodbek. Farhodbek, juda yaxshi. Shavkatbek, juda yaxshi. Said Ahmad. Said Ahmad. Ulug' yozuvchilar ham ketdi. Boringlarga shukr. Xush kelibsizlar. Sherzodbek, yaxshi keldinglarmi? Yana bitta kichkinagina savol. Biz uchun qiziqda endi bu. Tomoshabinlar uchun qiziq. Bu oshpolvon loyihasiga qanday kirib keldingiz yoki qayerdan eshitdingiz? Biz mana YouTube'dagi New York Media telekanalida shunda shu oshpolvon ko'rsatuvini ko'rdik, shunga qiziqib, shu bilan bahslashaylik deb kelyapmiz endi. Rahmat, rahmat. Bizni kuzatib borayotgan barcha-barchalarga biz o'zimizni minnatdorchiligimizni bildiramiz. Aziz muxlislar, aziz ishqivozlar, chunki biz barchamiz sizlar uchun va faqat sizlar uchun show qilamiz, sizlar uchun tomosha yaratamiz. Ha, aytgandek, Sherzod polvon, endi sizni polvon deyishga to'liq huquqim bor, chunki siz osh polvon loyihasiga tajriba buyurdingiz. Siz kim bilan bahslashishingiz haqida ozgina ma'lumotingiz bormi? Shu Qo'rg'on tepadan Izzatilla polvon degani bor, shuni ko'rdik, oshiganlar, shu bilan bir bahslashib, shu yutib ketaylik deb keldik-da. Demak, o'zingiz hali talab bo'lib chiqdingiz Izzatilla polvonga. Ha, qiziqib shu narsani. Juda ajoyib voqealar bo'lyapti, chunki Izzatilla polvon ham paladi gardishi bilan yana shovimizga o'zi qaytib qolgan edi, yana bunga siz talab bo'lib chiqyapsiz. Demak, yozmishda shunday bo'lsa kerak-da. Ha, aytgandek, endi men har narsani oldini olib qo'yganim yaxshi. Sherzodbek, siz oldin ham bunaqangi hajmdagi oshlarni yeganmisiz? Yeganmiz aka. Demak, o'zingizga, osh qozoningizga ishonch bor-a? Bor, bor albatta. Promotorlar, polvoniylarga ishonchingizlar bormi? Xudo xolasi. Xudo xolasi ishonamiz. Ishonamiz. Juda yaxshi. Ko'nglim ancha xotirjam tortdi. Hurmatli muxlislar, sizlardan yana bir bor iltimos qilaman. Bizni polvonlar ko'rsatayotgan natijani uylarda qaytarmanglar. Chunki ularning oshqozoni shunga moslashgan. Lekin sizlarning sog'ligingiz biz uchun juda ham zarur. Xo'p, demak, osh polvonimiz tayyorsiz, ha? Promotorlar tayyormisizlar? Demak, marhamat. Choyxonamizga boshlay bering. Boshladik. Hurmatli New York Media kanalida oshpolvon ko'rsatuvini kuzatib borayotgan barcha aziz mehmonlar, aziz ishqivozlar, shinavandalar, marhamat kutib oling Qo'rg'on tepalik Izzat polvon. Uzbek Tigers. Hamda yana birga yangi oshpolvonimiz Andijon shahrining qoq markazidan Sherzod polvon. Uzbek Tigers. Shoumizni hayajonli damlari, polvonlarni choyxonamiz ringiga taklif qilamiz va bir-birini ko'rgandagi his hayajonlarini tomosha qilamiz. Kecha bor, mazam qochgan endi eshitib keluvdingmi? Ha, eshitib keldim. Tellatib yormasam bo'ldi. Xudo xolasa men tellataman. Qiynalib qoldingmi o'tgan safar? Men qiynab qo'yamanda men. Ko'ramiz qani. Bo'ldi. Omad, ko'rishamiz.
Lekin juda ajoyib ekan. Qara, mazasi ham zo'r. Oshqozon uchun faol foyda. Olib qoling, kech qolmang, ha. Voyjon. Men ham oshni ko'rib oldim hozir. Cho'ntak samovardamiz. Bu cho'ntak samovari bütün dünyaya mashhur joy. Men sizni tushundim. Sizga tushib. Rahmat. Juda qiynayapman. Oshqozonim qiynalib qoldi. Ekranimizga yugurib keldim. Endi qiynalmaysiz, chunki tushib bor. Rahmat mana. Ha, hurmatli tomoshabinlar, hurmatli ishqibozlar, sizlar adashmadinglar. Sizlar aynan mana shu dunyoga dong'i ketgan cho'ntak choyxonasini oshxonasidasizlar. Mana cho'ntak choyxonasini ajoyib qo'ligul oshpazi Shamsiddin aka bugun bizning loyihamizda shaxsan o'zlari xizmat qilyaptilar. Shamsiddin aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Ro'zay Ramazonlarni kuzab, hayitlarni o'tkazib, yaxshi o'tdimi hammasi? Xudo xolasa, sizlar bilan ko'rishib turganimdan biz ham hammamiz bag'oyat xursandmiz. Shamsiddin aka, demak, oshpolvonlarimiz uchun tayyorlanayotgan oshlarimiz hammasi joy-joyida bo'lyaptimi? Ha. Mana 800 grammdan 2 ta tortib, guruchi, go'shti 800 gram, guruchi ham 800 gram, go'sht yog 300 gram. Hamma yo'q, o'zini 800 gramga qanaqa norma kelsa qilib damlayapmiz. Mana ikkovi bir xil. Hamma yo'qi teng. Rahmat aka. Biz sizlarga ishonamiz albatta. Shamsiddin aka, bir rivoyatlar yuradi. Mana shu cho'ntak choyxonasida bir paytlar bizgacha bobokalonlarimiz hatto oshpolvon bahslarini o'tkazishgan ekan. Shu narsalarni siz ham eshitganmisiz yoki ko'rganmisiz? Rost. Musobaqalar bo'lgan ekan. Biz ota-bobolarimiz aytgan, mashinaqa musobaqalar bo'lardi degan. Biz ham salpal xabarimiz bor. O'zimizda ham qolaversa, hozirga to'g'ri mashinaqa musobaqalar o'tkazilib turadilar. Yoshlarimiz oldan bir-biri bilan nima qilib yeyish nimalar musobaqalar qilishadi. Hamma yoqda nomi chiqqan. Albatta. Bekarga Ozodbek Nazarbekov ham Asakada cho'ntak choyxona deb ashula aytmagandi. Ota-bobolarimiz boshlagan an'anani davom ettiryapsizlar ekan. Shundan biz ham xursandmiz. Mana kelib, mana oshlar damlayapmiz, musobaqalar o'tkazyapsizlar ekan. Biz ota-bobolarimizni meros hisobida rahmat qilyapti ekan. Mana xursandmiz. Mana o'zimiz damlab beramiz mana. Rahmat Shamsiddin aka. Hozir siz bizni ko'nglimizni tog'dek ko'tardingiz. Demak, biz ota-bobolarimizni an'anasini davom etkizib, butun dunyoga ko'rsatyapmiz. Demak, Shamsiddin aka, hozir oshni tayyorlanish jarayonidagi qaysi joyga keldik? Oshni damlab beraman hozir, guruchni solaman, ikkovga ham teng, ikkovini ham undan keyin damlab polvonlarimizni oldiga chiqaramiz, chiroyli qilib. Albatta, biz ham buni intiqlik bilan kutyapmiz aka. Polvonlarimizni aytmaysizmi kutib turishganini? Demak, marhamat, siz ishingizni davom ettiring, biz sizga xalaqit bermaymiz. Sulaman xor qirg'og'ida qo'y go'shti yu qo'y yog'ida. Sulaman xor qirg'og'ida qo'y go'shti yu qo'y yog'ida. Katta sopol tovog'ida anjancha osh yeganmisiz. Katta sopol tovog'ida anjancha osh yeganmisiz. Shabodalar tursa isib zikning xushbo'yi tamini sezib. Shabodalar tursa isib zikning xushbo'yi tamini sezib. Demak, hurmatli oshpolvonlarimiz, hurmatli promotorlar, bu sizlarga ham tegishlik. O'yinimizni o'z qonun qoidalari bor, shouimizni, oshpolvon loyihamizni mana shu asosiy qonun qoidalari bilan hozir men sizlarni tanishtirib o'taman. Demak, birinchisi o'zbegimizning choyxona palovi, Andijonimizning choyxona palovi hech qanday qoshiq ishlatilmagan holda qo'lda yeyiladi. Tushunarliga, qoshiq mutlaqo ishlatilmaydi sizlarning tarafingizdan. Palovlar, tushunarlimi? Tushunarli. Sizgacha? Tushunarli. Sizlarga yarim soat muhlat beriladi.
aş yiyişge. Mena şu yarım saat mabaynıda yegen aş yiyiler, sizlerine galip ya ki mağlup bölgenilerde bildirirdi. Çünerli mi? Çünerli. Siz geçin? Çünerli. En asası kanun kaydalarımızdan bittesi. Aş tanavul kılıç payetide her kıl doğru vasitelerden faydalanış taqiqlanadi. Mutlaka. Çünerli mi? Çünerli. Siz geçin? Çünerli, çünerli. Promotorlar sizler geçin çünerli mi? Promotorlar sizler bu loyihamizda mana shu oshpolvonlarimizni hamda raqiblaringizni mana shu qonun qoidalarini buzmasligini nazorat qilib borasizlar. Tushunarlimi? Sizlarga ham tushunarlimi? Tushunarli. Demak, yana bir narsani aytib o'tamiz. Oshqozoningizda agar buzilish bo'lsa yoki oshda qandaydir juziy kamchiliklar bo'lsa, buning uchun New York Media kanali hamda oshpolvon loyihasi ma'muriyati javob bermaydi. Asosiy qoidamiz. Osh yeyotgan paytda boshqa sheriklaringizga oshni yashirincha oshatish yoki bo'lmasam oshni bildirmasdan bizni tilda aytganda ichkari qilish mutlaqo mumkin emas. Tushundingizmi? Tushunarli. Siz ham tushundingizmi? Tushunarli. Demak, o'yinimizni boshlaymiz. Solaman qorqog'ida qo'y go'shtiyu quyog'ida. Xo'p, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yana bir marta Shamsiddin aka, boringizga shukr. Yana sizni bezovta qilyapmiz. Polvonlarimiz osh yeyishyapti. Siz oldiga kelmasak boshqa ilojimiz yo'q. Oshimiz tayyormi? Tayyor. Tayyor. Mana hozir solib nima qilib beraman? Demak, solib bersak bo'laveradi. Bo'laveradi. Ha, demak unda hozir biz promotorlar sizlar mana ikkala polvondan bittadan promotor. To'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. Sizlarni bekorga bu yerga haligi chaqirganimiz yo'q. Hozir biz avvalo tovoqlarni, sopol tovoqlarimizni vaznini bilib olamiz, marhamat. Birinchi sopol tovog'imiz Qo'rg'on tepali Izzat polvonimiz uchun 3 kilo 105. Qo'rg'on tepalik polvonimiz uchun ikkinchi sopol tovog'imiz 3 kilo 200 gramni ko'rsatyapti. Ha, demek 95 gram orada fark bo'lyapti. Katta sopol tovog'ida anjoncha osh yeganmisiz? Ha, demek bu Qo'rg'on tepali polvonimiz tovog'i, bu andijonlik polvonimiz tovog'i, yozib oldinglarmi? Yozdim. Juda yaxshi. Marhamat, oshni suzishingiz mumkin Shamsiddin aka. Qonib qazi qatta shakar opni yaqin tortsa chetda qolib qazi qatta shakar opni yaqin tortsa azam bilan biror martanjancha osh yeganmisiz Ali bilan biror martanjancha osh yeganmisiz Ha, demek mashhur Asaka shahrini cho'ntak choyxonasining mashhur palovi suzilyapti. Hammamizni e'tiborimiz shunga jam. Oh, qalampirlarni qarang. Qalampirni ezib-ezib anjancha osh yeganmisiz? Marhamat. Demek bu birinchi tovog'imiz Qo'rg'on tepali Izzatilloh palvon uchun suzilgan osh. Marhamat. Taroziga qo'yamiz. Raqib promotori tekshirib olishingiz mumkin, siz ham yozib olishingiz mumkin. Xolasangiz 5 kilo 790 gramni ko'rsatyapti tarozimiz millari. Jami tovoq hajmi yu oshning hajmi yu hammasi bo'lib. Marhamat, demak endi andijonlik polvonimiz uchun osh suziladi. Solaman xor qirg'og'ida qo'y go'shti yu quyog'ida katta sopol tovog'ida anjancha osh yeganmisiz katta sopol tovog'ida anjancha osh yeganmisiz Xo'p, demak mana andijonlik Sherzod polvon uchun ham oshlar suzildi. Go'shtlar joy-joyiga ustixonlar.
hamda qalampirlar. Albatta xohlasular uchun. Marhamat. İkinci tavuğumuzu ham taraziga qo'yamiz. Demek tarazımız milleri 5 kiloyu 985 gramını körsat yaptı. Yazvaliler, merhamet promotorlar. Çünkü hazırgi yazayetken bana şu ağırlık hacimleri kaçını. Biz ne yakuni kulasa çıkarışımızga cüdekette yardan biradı. Yazvaliler mi? Aha. Birbiriler ki ne mi yazvaliler ha? Çünkü kegin gırramçılığı buldu degenlerge sizler yok biz öşerdeydik deyip tadıl türaslar. Kani bulmasam Palav Hantoran'ı aş palvallarge alıp varanız. İşkuvazlar, hürmetli New York Media kanalıdaki Osh Polvon loyihasini kuzatib borayotgan aka uka qadirdonlar, hamyurtlar, dunyo ahli. Shoumizning asosiy qismi boshlanyapti. Demak kim polvonlarimiz jangga kiryapti. Xo'p, hurmatli polvonlar. Oshimiz tayyor bo'ldi, oshlar suzilgan, hozir sizlarni oldinglarga tortiladi. Demak, qonun qoidalari bilan tanishtirib o'tdim. Promotorlar, sizler ham qonun qoidalari bilan tanışsınlar, şunu değil mi? Doğru mu? Doğru. Ha, demek ki hazır biz vaqtni belgilaganimizda osh ish boshlanadi. Sizlerge osh üçün özgüler xohlagan masalliqlar, salat, piyoz, sizlerge süzme mana özgüler buyurtirdiler bulardı? Ha, özümüz buyurtirdik. Demek ki buyurtirgen narsaning hammasi bor. Hammasi bor. Albatta axir tabiiy narsalar turganda oshcha dori mezimlarga nima hojat? Sizlarniki ham aytilgan, buyurtirilgan hamma qo'shimcha masalliqlaringlar tayyormi? Tayyor. Tayyor emas. Demak boshlasak bo'ladi, ha? Bo'ladi. Hurmatli muxlislar, bitta chiroyli olqishlar bilan osh polvonlarimizga oshni tortib qilamiz. Marhamat. Demak qarsaylar, olqishlar ostida. Demek hazır vaktini belgileyimiz ve bahsimiz başlanadı. Hani bir, hamamız, iki, üç, başladı. Damon sigara üç dört kişi, farkı yoktur yazıl kişi. Hurmatli tomoshabinlar, bahsimizda eng asosiy qismi boshlandi. Eng qiziqarli payt bu osh polvonlarning oshga osh qolgan sherdek tashlanishini qaranglar. Solaman xorqirog'ida qo'y go'shtiyu quyog'ida. Qani muxlislar, qo'llab turaman. Solaman xorqirog'ida qo'y go'shtiyu quyog'ida. Katta sopol tovog'ida jancha osh yeganmisiz? Katta sopol tovog'ida jancha osh yeganmisiz? Ilojı bolsa polvonlarımızı qo'llab quvvatlab turamiz. Şabodalar tursa esib zirkning xushbo'y tamini sezib, qalam turni ezib izidan jancha osh yeganmisiz? Qalam turni ezib izidan jancha osh yeganmisiz? Oshda gul cho'rmalaydi. Polvonlarning osh yeyishini ko'rib, meni oshqozonim hech qancha qiynalmayapti, chunki menda Q-sit bor. Tomoshabinlar, biz promotorlarga atay osh polvonlarga yordam berish haligi huquqini berdik. Chunki osh juda ham issiq. Uni qo'l bilan olib og'izga olborguncha qo'l kuyib qolishi mumkin. Shuning uchun yordam berishyapti. Axir biz uchun yeyilgan oshning hajmi kerak. Chetda qolib qaz
ağzı tartta şeker oplu yakın torta azan durandırar Markandan çoğuş yiyen misiniz Ali bulandırar Evet muhlisler merhamet sizlerden Ali bir ağız sizlerden Ali'ye şovumuz hakkıdaki fikirlerdi bilmemişimiz Bana özgüler küzatıp var yazdılar şovumuz hakikaten bol yaptı mı? Hakikaten bol yaptı Zor bol yaptı bana yahyayken bana En kattanız bana tomaşakılı türüptü bana hakikatti Ortaya soliyakken odan Ben de yapı yok balvanga hakiki zor eken Xudoga shukr mana hurmatli bizni kuzatib borib har xil kommentariya berayotgan akalar, do'stlar, birodarlar sizlarni aldab biz baraka topmaymiz. Chunki bizni baraka toptiradigan osh polvonlarimiz bor. Osh polvon! Sagar 3-4 kişi farkı yoktur yazı kışı Demol sagar 3-4 kişi farkı yoktur yazı kışı Çayhanede bunlar işi ancan coş yigenmişsiz Çayhanede bunlar işi ancan coş yigenmişsiz Sülümen kar kırgağıda koy göçtü yu koy yağıda Sölümen kar kırgağıda koy göçtü yu koy yağıda Gette sapal tavağıda ancan çoş yiyen misiz Gette sapal tavağıda ancan çoş yiyen misiz Hürmetli tomoshabinlar, hürmetli ishqibozlar, mana ko'rib turibsizlar Hozircha osh palvon shoumizda 2 kilo 130 gram choyxona palovini paqqos tushirgan Abdulla palvon ham shaxsan qatnashib, o'zi ishqvozlik qilib boryapti. Abdulla palvon, xush kelibsiz. Ko'rganimizdan xursandmiz. Qalay, osh palvonlarimizning ko'rinishi, olishlari o'xshayaptimi? Zo'r ketishyapti ular. Ha, sizni urib ketadimi, yo'qmi, nima deb o'ylaysiz? Endi buni men bundan so'z deyolmayman oldindan. Qani ko'ramiz, vaqt ko'rsatadi. Ha? Haqiqiy polvonni javobi mana bunday bo'ladi. Oshda guruch o'rmalaydi to'ygan kishi yalaydi. Dunbalar doda deydi. Anjancha osh yeganmisiz? Dunbalar doda deydi. Anjancha osh yeganmisiz? Xo'p, Abdulla polvon, uzr, bu yosh yigit kim? Katta o'g'lim, Islombek ismi. A, polvonzoda demak. Tanishganimdan xursandman, Islombek ismi. Xudoyim ajoyib ism nasib qilgan ekan. Mana shu ismni butun dunyoga taratib yuring. Polvon bo'ladilarmi katta bo'lsa? Ha, bo'lamiz. Hozirdan ko'rib, oshni qanday yeyishni ko'zni pishirib borayotgandirsiz? Ha. Ey, ahli dunyo, xudo xolasa O'zbekistonda hali ko'p polvonlar chiqadi. Osh polvonlarimiz, osh yegunlarisha muxlislarimiz ozgina aqlini optiramiz. Yosh yigitni ko'rib esimga tushib ketdi bitta latifa. Bitta yosh bola kiribdi-da onasiga, "Ona, ona." desa, "Ha o'g'lim," desa, "Meni lo'li tashab ketganmi?" deb. Desa, ha, seni lo'li tashab ketgan, lo'lidan sotib olganmiz. Ha, opamni karamichidan tovib olganmizlar desa, ha, opangni karamichidan tovib olganmiz desa, ha, akamichi, akami desa, ha, akangni ko'chadan tovib olganmiz. Desa, oho, unda ona dadani bizga kerak yo'q ekan-da, deyarmiz. Qo'yda qo'y go'shti yu quyog'ida. Sülümen har kırgağıda, kuy göçtü yu kuyağıda Gette sabal tavağıda, cence aş yegen misiz? Gette sabal tavağıda, cence aş yegen misiz? Ha, yana bir madde eslatib o'taman, osh polvonlar o'zingizlarda noxush his qilsanglar, o'yinni to'xtatishingiz mumkin. Davom etiramiz. O'z xohishingiz bilanmi? Ha. Ana, bizda hamma yo'q o'z xohishi bilan. Hurmatli, bizni shouimizda New York Media kanaldagi osh polvon loyihasida reklama bermoqchi bo'lgan tadbirkor ishbilarmonlar, agar reklama bergingiz kelsa, berishni xohlasangiz,
xohlasangiz, siz demak siz to'g'ri yo'lni tanlagan bo'lasiz. Mana bu manzilga murojaat qilishingiz mumkin. Boshqamaylar, palvonlarimizni qo'llab turinglar. Axir bizni butun dunyo tomosha qilyapti. Soat millarimiz 20 daqiqaga yaqinlashyapti. Demak, yana 10 daqiqa qolyapti xolos. Vaqt tez o'tyapti, lekin palvonlarimiz ham bo'sh kelishmayapti. Chetda qolib qazi qatta shakarobni yaqin tortsa. Ey chetda qolib qazi qatta shakarobni yaqin tortsa. Azam bilan biror martanjancha osh yeganmisiz? Ali bilan biror martanjancha osh yeganmisiz? Ha, polvonlarimizda hammasini o'ziga yarasha muxlislari bor. Ularni qo'llab-quvvatlab turibdi. Hurmatli bizni tomosha qilib borayotgan ahli dunyo, ahli muxlislar. Bular shunchaki osh yeyapti deb o'ylamang. Bular dunyolardagi ichidagi eng og'ir ishdan bittasini qilishyapti. Muxlislar qo'llab turinglar palvonlarimizni. Vaqtimiz 5 daqiqa qolyapti. Sulaman xor qirg'og'ida qo'y go'shti yu quyog'ida. Sulaman xor qirg'og'ida qo'y go'shti yu quyog'ida. Katta sopol tovog'ida anjancha osh yeganmisiz? Katta sopol. Bugun bizga butun dunyo ahli havas qilsa arziydi, chunki butun dunyoga ma'lum va mashhur bo'lgan Asaka shahrining cho'ntak choyxonasidamiz. Qani muxlislar? Shabodalar tursa isib zikning xushbo'yi tamini sezib. Shabodalar tursa isib zikning xushbo'yi tamini sezib. Qalam turni ezib ezib anjancha osh yeganmiz. Qalam turni ezib ezib anjancha osh yeganmiz. Daqiqa vaqtinglar qolyapti, polvonlar. Boshga beringlar, ha, muxlislar, bir daqiqa. Qo'llab turinglar. Oshda guruch o'rmalaydi. Boshga beringlar, boshga beringlar, polvonlar. Qani, 30 soniya qolyapti. 30 soniya palvonlar, bosh kemaylar. Bosh palvon. Bosh palvon. Bosh palvon. Bosh palvon. Chetda qolib qazi qirta shakarobni yaqin tortdi. Chetda qolib qazi. Hammamiz salemiz. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. To'xtadik. Toxtattik. Qoshdan qo'limizni olamiz. Tovoqlarni surib qo'yinglar. Top. Suvaklar go'shtlardan tozalanganmi? Ko'rib olinglar promotorlar. Juda yaxshi, juda chiroyli. Hurmatli New York Media kanalidagi osh palvon ko'rsatuvini kuzatib borayotgan aziz muxlislar, xudo xolasa mana endi g'olibimizni aniqlash vaqti keldi. Birinchi bo'lib taroziga Qo'rg'on tepalik Izzat palvonni tovoqdagi qolgan oshini qo'yamiz. 4 kiloyi 170 yozib oling. 4 kiloyu 170 hammamizni oldimizda hisob kitob bo'ladi. Boshlang'ich kilomiz bor. 5 kiloyu 790. 5 kilo 790. Hamma eshitdi? Endi andijonlik polvonimizni oshini qo'yamiz. 4 kiloyu 290. 4 kilo 290 ni yozing.
Qani promotorlar hisob kitobini chiqaringlar. Hurmatli ishqivozlar, hurmatli muxlislar, mana barcha ishqivozlarning ko'zini oldida promotorlari hisob-kitob qilishib, menga haligi oxirgi natijani berishdi. Demak, bu Qo'rg'ontepalik Izzatullo polvonning natijasi. Demak, Qo'rg'ontepalik Izzatullo polvon choyxona palovimizni hozir 1 kilo 620 grammini paqqos tushirgan. Qarsaklar. Endi andijonlik Sherzod polvonimizning natijasi 1 kilo 690 grammni tashkil qilyapti. Demak, Sherzod polvon 70 gram ustunlik bilan Izzat polvondan g'olib chiqib, 3-chi o'rin sohibi egasi bo'lyapti. Qo'llab, olqishlab qo'yamiz polvonlarimizni. Polvonlarimizni davramizga chorlaymiz. Ularga haligi rahmat aytgan holatda marhamat Qo'rg'ontepadan Izzat polvon hamda Andijondan Sherzod polvonlar. Hurmatli muxlislar, Qo'rg'ontepalik Izzatullo polvon bugun o'zini oldingi shaxsiy rekordini yangiladi. Lekin afsus, baribir Sherzod polvonni qo'li baland keldi. Marhamat, polvonlar bir-biringlarni tabriklashinglar mumkin. Uhoy! Sherzod polvon, mana siz loyihamizda birinchi bor ishtirok etishingiz, kayfiyatlar qalay? Avvalo g'oliblik bilan tabriklaymiz bugungi kunda. Kayfiyatlar a'lo. Endi birinchi yangilikda hozir Izzatullo polvondan baribir chipcha o'ylandim. Bo'lib yo'lda aniqa nimalar bo'ldi. Hayajonlar shu endi. Bicha ozgina bo'lsa ham gramimiz oshib keldi, yeganimiz. Shu. Omad. İlohim her bandanın omadını versin. Polvonlarımız bundan da yükselip eli yurtumuzun şanını, Özbekistanımızın şanını, New York Media kanalımızın hem de Osh Polvon loyihamızın şanını bütün dünyaya taratıp yürsün. Ve alohida bizim baş homiyimiz bo'lgan Shayana Farm kampaniyasiga minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Hammamizni bugun quchoq ochib kutib olgan ota-bobolarimizni an'analarini davom ettirib kelayotgan Cho'ntak choyxonasi ma'muriyatiga katta rahmat. New York Media kompaniyasiga omad. Osh polvonlarimizga yoqimli ishtaha.